Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'qon стоянка bozoridan. Bunaqa narxlarni topolmaysizlar boshqa do'konlarda. Yangiliklar, do'stlar, ko'rishlar mumkin. Bular 50 000 so'mdan, do'stlar. Bularimiz standart bo'ladi. Keyin mana bular paxtali, do'stlar. Bular ham 50 000 so'mdan. Mana shu ko'rish, shtampili bas, bular paxtali, do'stlar. Shuni bilib olinglar. Bu uzun ham 50 000mi yo? 50 000 so'mdan. Bu shimlichi? Shimli ham 50 000. 50 000. Baqa 50 000 tonna. Hammasi 50 000. Tepadagilar 35 000 so'mdan ekan, ko'p olganga tushib beraman deyapti. Pachkada 10 tadan bo'lar ekan, do'stlar. Bag'dilarimiz qanchadan? 35 000 uzunlari, 32 000 kalta. Kalta. 28 000 kaltasi bor. 28 000, 30 000, Qoladi. 32 000, shunaqa ekan narxlar. Har xil, do'stlar, telefon qilib ancha munchasini bemalol заказ beraverasiz. Telegramdan tashlab berishadi расцветка larni. Keyin bularimiz bor. Uzunidan qoldi. 100 000 so'mdan ekan, do'stlar. Standart размер keyin. Chiqyapti, tugab. Nomeringiz necha, aka? 90lik. 90lik. 564. 564. 49 44. 49 44. Shu nomerga telefon qilsalar, 12 viloyatga доставка xizmati bor, do'stlar, chiqarib berishadi. Faqat pachkaga, donaga endi kelsalar berishi mumkin. Pachkaga telefon qilaveringlar. Kunduzi telefon qilinglar, yarim kechasi bezovta qilmanglar, do'stlar. Uzuni.